Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mana bizani Gloria degan sovug'imizni, mashalloh, ko'rishingiz mumkin, jonivorni 100 kiloni ustidagi sovug', bo'yi 94. Mana bu jonivor quloq 23 olib keldi mana shu yerda. Чистый tomosha. Sovug'ini kallasiga bitta e'tibor beramiz jonivor. Kallani qaranglar. Kattaligini. Ay jonivor. Mashalloh, mashalloh. Mana jonivor. Xulos, stressda bo'lganda qo'y mana bunaqa ko'tarib oladi har doim. Qo'lga ushlanmagan narsa, mana jonivor. Qulog'ini to'g'ri qilib turinglar. Ko'rasizlar? Qo'l uzoqlashtirur kadringni. Mana. Bir dovurga 0.5 qilib qo'ymagin. Qo'y вообще mayda ko'rinadi. Shu akalar, tomosha, Gloria degan sog'lig'imizni, Xudo xohlasa, shuni nima qilyapmiz. Dumbalarni ham so'raydi hamma. Qochadi, qochmaydi. Mana jonivor. Ey jonivor. Sandan katta qo'chqorlik kuchim yetgan, uka. Gloria. Gloriani qaranglar, tomosha, akalar. Kun ham isib ketdi, чистый tomosha, ishqibozlik chiqaryapmiz. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh.